Kaysına ettiğiz boyuna 100 kilo deyip. Bana ki hemen savlukta etip. Eğinler de oltuğu da kimi. Hırsızlayın mı işler? Uçten kanı. Uçten kanı. 100 kilo dediğiz. Spor olaman değilsiz. Ona şu an. 100 kilo çıkmasa gerek o 100 kilo diye yapsız. Benim ünlü ağlayan bu olarak hemen. 100 kilo çıkmaydı ve çıkardıysa. Kim gara oynayayım zaka? Yok. Gara özü anağı, ikin yut kızganlar bu olarak. Az neyse siz tortkansız bunu. Tortkan mı olarak? Video kılıyorsun bak ha. Video kılıyor bana. Yaşayın. Assalamu alaikum. Akeller salamat mı sizden muhlisler? Yaşayın. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Barçanızga tinçlik hatır camlik. Sıkat salamatlik tılayımız. Bir olay dedim. Ha, oğlum hem hani yaşlı gelin, yaşlı gelin. Yaşlı gelin, 8 kişi mi? 10 kişi mi? Şey hem hani. Şu işte karan gelin o. Maşallah, kız değmesin dostlar. Bana maşinle kuyularımız, bana kirli koşuldu. Niyat tegeller var mı dostlar? Kanalga podderjka qilaylik dostlar. Biz sizlarga O'zbekiston bo'ylab mana shunday eng barakali sifatli mana shunday 100 kilolik qo'ylarimizni do'stlar sizlarga videolarni taqdim qilamiz. 100 kilosi bo'lmasa ham bu yerda va yana ozroq tamog'iga qarasangiz xuddi mana shunday 100 kilo bo'ladigan qo'ylarimizni ko'rsatyapman do'stlar. Mana uyda ham bir tomosha qilingizlar aka. Yashang, yashang. Har kim har narsa deydi moliga pul beryapsizlar-ku. To'g'rimi aka? Shunday. Qo'yda bu aka. Mana 6 tish aka mana. Bundayda Zokir qarang qancha yengilini olsa, pulini arzonini olsa, naborot qimmatga tushadi. Chunki sababiki, misol uchun 3 millionlik qo'ylar bor-ku, 3 millionga ham qo'ylar olishyapti bozorda bog'oz qo'y. Lekin uni go'shiga ham to'g'ri kelmaydi. 3 millionga ona bola qo'y ham beradi. Ona bola ham, go'shiga ham to'g'ri kelmaydi. Kilo 10 ta olsa 5 tasi qoladi to'g'ri bir xildagi. Misol uchun mana bular misol uchun mana 90 kilo, 100 kilo nari beri sog'lomlar, 80 kiloliklari ham bor. Go'shiga ham hisoblasa to'g'ri keladi-da. Aka, bitta gap aytaman, arzonni sho'rpasi hech qachon totmas. Yaxshi mol oling, yaxshi zotdan ko'paytiring, toza hisoridan hamisha pulingiz o'zingiz bilan birga ketadi. Shunday, shunday. Kim nima yaxshi niyatda olsa, mana qo'ydan baraka topayotgan mol aka. Hisori qo'y deganda mana aka, qo'yga ham tomosha qiling akajon. Yashang, shunday. O'shaning uchun ham mana shu nima deydi odamlarga biz Surxondaryoda chorvachilik yaxshi rivojlangan birodarlar buni bilib olaylik Surxondaryo chorvachilikda yaxshi rivojlangan shunday ekan suruv otarlari qo'ylari bor bu o'sha chorvachilik qaysi qo'y har qanday mintaqada iqlimda chidaydi moslashadi bardosh beradi o'shanaqa qo'ylarni do'stlar bu raftiga tushib olgan xalqimiz mana biz sizlarga mana shunday qo'ylarni tavsiya qilib ko'rsatib sotyapmiz do'stlar balki mana shu qo'yni sizlar panji qo'y deb o'ylaysizlar aka man busoq qo'y aka mana shu buni qarang govdasini qarang buni busoq mana aka ikki tish ekan tug'magan qo'y hali birinchi qoringa xudo xohlasa endi sorti zo'r sifati baland o'sha elita sifatga tortadida bu mani onasi mana shu onasi mana kashtan aka kashtan zo'rdan zo'r tug'iladida shunday ekan qo'ylar haqiqatdan havas qiladigan darajada do'stlar ko'rinib turibdi menimcha ustida kelib ko'rsa boshqa narsa aka qo'y hozir aka bir kuni bir akamizga qo'chqorlarni sotdik o'sha narxini qo'ylar to'shini qarang aka man qarangda o'sha uni odamlar qimmat dedida keyin akamiz bittasini olaman deb kelib ikkalasini ham oldida aytyapti asror aka odamlarga o'qitiring kelib ko'rsin deb aytyaptida unaqa holat bizda ko'p bo'ladi akalar kelib ko'ringlar eng zo'ri do'kajon bularni sonini nechta aytmadikku soni 13 dona aka 13 dona yaxshi bularni nechi bilan qilib beramiz pulini ayting endi bizga chiroyli qilib hammasi bo'g'ozmi hozir shularni hammasi aka elinlagan aka elin o'rgan aka bo'g'oz tug' bo'z qo'y aka ko'rinib turibdi qorin tashlab qolgan ekan zo'r qo'ylarimiz hop yoshlar endi shu yet bilan shu qo'y qisir qolib ketmaydi chorvani bilgan odamga akajon shunday o'g'ri gap bo'lsa agar o'zlaringiz qo'chqor ichida yurgin do'kajon ey mana shu mana savollarni elingga o'tiribman mana hammasi ham qarang endi busoqlar qarang mana sirg'alilar mana shunday gap so'z mana aka bilgan biladi mayli molni bilgan odam oladi akajon katta qo'y katta qo'y haqiqatdan do'stlar kelib ko'rgan odam biladi do'kirjonda har doim aytib qo'yaylik har xili bor misol uchun har xil tovar bor kerak zo'ri kerak bo'lsa zo'ri bor zo'rini so'raydigan obunachilarimiz uchun mana do'stlar mana sizlarga zo'ri mana hammaga har xil qo'y yo'q ayting bularni narxini ayting aka buni bir joyga olgan odamga 4,5 milliondan bo'lsa beraman 4,5 milliondan
Dastavkasi bizda har doim bor. E aka dastavkasi bo'lsa kelishamiz aka. Lekin buni qo'lovozini adilligiga bermayman aka. 5-5.5 millionlarga ham so'rab o'tirmasin aka. Tushunarli. U o'zi ko'rinib turibdi. Uyga ham qarangga mana qarang. Boya aytganingizdek u 100 kiloni o'zi nima deydi 55-60 kilo go'shti bo'lsa. Shunday akajon. Tushunarli bu narsa. Tayyor osh ko'z toniydi aka. Ha, niyat qilganlar do'stlar, havas qilganlar mana e'tiborli bo'lamiz. Hali ham ko'pchilik bizga hali ham aytasizki 20 ta qilma 10 ta qil. Xuddi mana 20 ta qilmas 13 ta qilsin mana. Ha, 10 ta qilsin, 12 ta qilsin, 13 ta qilsin. Yana 2 ta desa 15 ta qilamiz, jo'nataveramiz-da. Bo'ladi aka. 15 ta bo'lsa 20 ta bo'ladi aka. Atardan ajratib beraman aka. Yashang. Yashang. Mana shu martligingizga 5 ketadi. Atardan. Ko'z tegmasin. Birodarlar, qo'yni ko'rib havas qilingizlar, niyat qilingizlar. Olinglar mana zo'rini olaman degan birodarlarimiz uchun tavsiya qilib qolamiz. Ko'rganingizdek mana o'sha ikki tishda hali tug'magan holatida elita qo'ydi. Ikkita hammasi mana shular, mana shular. O'sha uchta, uchtasan, ikkita uchtasan. 5 yettitasi aka pajdi mana. Innamang, innamang. Uchovi, 4 ta, 5, 6, 7 ta bor aka. Sizlar do'stlar, o'zimizni qadimiy qo'ylarimizga tortadigan kalla sifatga ko'rinishga ega bo'lgan qo'ylarimiz. Mana shu narsaga e'tiborli bo'lasizlar va yaxshi qo'chqorlardan yaxshi qo'ylar tug'iladi. Xudo xolasa nasib. Mana ularga mana unaqa prashka qo'y qo'chqor qo'yilmaganda ularga ko'chadagi. Nasib bo'lsa bularni tug'gandan keyin bolalarini tomosha qilasiz. Keyin yana mana bu o'zimizni mana bu zo'r sifatli qo'ylardan men bitta narsani kuzatdim. Qo'yni o'zi ham uni oddiyroq qo'chqorga bergisi kelmas ekan. Shunday. Bilasizmi shuni? Ay qo'chqor tanlar ekan qo'ylarimiz ham. Yaxshi, yaxshi. Istaysha. Ha, o'shanaqa ekan. Shu taraflari hisorini ustunlik bir o'zini o'ziga xos xislatini do'stlar ko'rsatib beradi. Bu narsaga juda e'tiborli bo'lingizlar. Hisori qo'y mana qanaqa yugurmaydi, chopmaydi. Bir joyga qo'ysangiz o'zi og'ir vazmini o'tlab, ortiqcha barab sizni bezovda qilmaydi. Ba'zilar baraydi, boshqa deydi, yo'q. Oxirini to'ldirib qo'ying, yeb ichsin, qorni to'q bo'lsin, bolasi bo'lsa ham bo'lmasa ham barab sizni bezovda qilmaydi. Xudo xolasa. Shunday. Qo'ylarimizga ko'z tegmasin mana. Mana o'lchayman. Tikka, yo turishini qarangda, turishini qarang. Kiyikday bo'lib turadi-da. Galdir qo'yga o'xshab yoki kasal qo'yga o'xshab turmaydi. Shunday. Kiyikday bo'lib turadi. Qo'yni turishini o'zi aytib turibdi-da, do'stlar. Qo'yni turishiga e'tibor bering. Bo'ldi. Do'stlar, kami bora xudo xolasa kelishtirib beramiz a. Aka, men 5 million deb aytmadim. Molni sotish uchun qiziqdim. Men aka narxni yomon qo'ymadim aka. Shunday, shunday. Xudo xolasa kim olsa puli o'zi bilan birga olib ketadi. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar do'stlar. Xudo xolasa. Hammaga mana shunday barakali bitta ko'chaga yurishni ko'rsataylik, tugatamiz. Haydi. Ko'chaga yurishni tugataylik. Oldin to'xtat. Shunaqa qo'ylarni ishlatib o'tmanda, o'sha kalla qancha o'sha katta bo'lsa o'zimizni qadimiy qo'ylarimizga nima yetsin. Oz qoldi akalar, oz qoldi. Inshaalloh biz o'ylagan kunlar ham kelar. Ana qaraydi qo'shini. Sog'lomda, sog'lomda, energiyasi borda, qaraysizlar. To'xta. Arkar bu hadinga? Bo'la, bo'la. Qumaylik. Otib ketsin aka mana. Ha, avtobusga bir ko'rinib satamiz a. Mayli, buni yuruvini qarang aka mana. Ha. Qarang. Yuruviga tomosha qiling aka. O'shanday, o'shanday. Voh, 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 voh. Qarang arkar bo'lib ketdi. O'zingiz bilan ketadi birodarlar. Qo'y olishga adashmang. Zo'rini so'ragan obunachilarimiz uchun biz zo'r qo'ylarimizni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.